Bazaltni g'isht ichiga qo'yib ketishyapti keyin. Молодец. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xo'p, kombinatli obyektimizga ham kelib olganmiz. Xo'p, mana shu holatda zina tushirib beryapmiz, xudo xohlasa. Standart 15 ga 30 dan tushdi pog'onalarimiz. Mana yerga keladi. Bir pog'ona ko'tariladi. Beton площадка, beton площадка bo'ladi. Yergacha chiqib keladi zinasi. И mana ko'rishlar ham mumkin. Xo'p, plitadan 6 santimetr стяжка hisobiga ko'tarib beryapmiz. И yonlari ham mana zina bilan birga quyilib ketadi. Xo'p, kuzatib turinglar. Xudo xohlasa bitgan holatda ham ko'rsatamiz. Ishlarga bitta baho berasizlar.